Hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar, mana narxlarni sindirishda yana davom etamiz. Mana 2022 yil, mana Gentra olib keldik, avtomat коробка. Mana mashinamiz holati. Американка lar qo'yilgan faralar. Mana mashinamiz holati. To'rtta yangi yumshoq balon qo'yilgan kechagina. Qimmat balonlar. Mana salon qismlari, чехол, полик, hamma narsa qilingan mashinamizga. 725 magnitofonlar qo'yilgan. Mana holati, полик largacha qilingan. Tayyor mashina, краска si toza, bir qarshi joyda пятно si bor ekan. Mana mashinamiz holati. Yangi holatda turibdi mashinamiz. So'raganlar uchun mana narxi ham arzon narxda qo'yapmiz. Narxini 140 million so'mga qo'yapmiz. Hurmatli kuzatuvchilar, obunachilar, mana narxlarni mana sindiraveramiz qo'ldan kelgancha. Bitta pasport evaziga shu mashinamizni hamma xarajatni ichida chiqarib beramiz. Mana manzilimiz Surxondaryo viloyati, Angor tumani, Jarqo'rg'on, Perkuska. Tezda mana shoshilinglar, mana 14 yanvar kuni mana aka bayram sovg'asi, mana ishlayapmiz. Pasportlarni qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. So'raganlar uchun 2022 yil Gentramiz, avtomat коробка, люки ham bor mana so'raganlar uchun.